Hola. Ay, Joana. Mehribon ona. Sizga o'xshamadi bolangiz. Biz erkaroq, o'jarroq yana. Ayting. Ayting, nima istar ko'nglingiz? Nimaligiz kelyapti, ona? Ser bo'sh nori. Yo'g'li paloma. Tortinmasdan ayting barini. Hadiya qilay sizga borimni nimangiz kelyapti, ona? Bir ikki so'm oshirganim bor. Yuring, yuring ketdik, boramiz bozor. Imkonim bor, ayting bemalol. Nima kiygiz kelyapti, ona? Yo'q deysiz, bolam, qo'y deysiz. O'zing yeb ham o'zing to'y deysiz. Buncha mana g'amimni yeysiz. Man qolib hatto bolamni deysiz. Bolamanda haliyam bola. Qulog'imdan bir cho'zing ona. Negadir zo'r yozolmayapman. Zo'r qo'shiqlar kuylolmayapman. Menga nima bo'lyapti ona? Ko'p yig'lagim kelyapti ona. Qarshimdagi Munis azizam, maylimi bir so'zimni aytsam. Yonginizda bir parvona. Rozi qilay deymanda ona. Rozi qilay deyman. Onajonim, mehribonim, tavarrud ayollaringiz bilan tabriklaymiz ilohim. Baxtingizga umringiz uzun bo'lsin. Bugun bozordan o'tib ketayotgandim, Mahmud bola menga qarab maqtandi. Eng chiroylisi manman dedi. Ishonmayman dedim, yurma senga eng chiroylisini ko'rsataman deb sizni oldingizga olib keldim onajon. Arzimas hadiyamizni qabul qilasiz. Bizani dunyoga keltirib, voyaga yetkazib, shunaqa darajaga erishishimizga o'zingiz sababchisiz. Farzandlaringiz nomidan hadiyalarimizni qabul qilasiz. Kimga